cemaat-ı müslimin. İnşallah bugün şehir geldi boladigan kadar imkan sohbetlerimizi başlayalımız inşallah. Bugün bir köpçülükünün taklifi bilen okunayım ayet edik, şunu ayet edip oturayım da onunla degen bir taklifler köp oldu. Mayla şu bugün secde-i sahav ne kaçan kıyamız, kanaka hatalar kısayık degen sorular çok köp oldu. İnşallah mayla bugün şu hakta yapıp oturayımız. Secde-i sahav, yani sahvan bir namaz içinde hata kılganınızda işte secde kılarsız, şu bilen namazı işte doğru bulup gider. Lekin şu hatalar kaçan bu ise hemen her sadeyen secde-i sahav kısa bulu olmaydı. Onun vakti var, kaysi hatalar. Şunu hızlı ayeti otarız, o da kalırsa. Şimdi eğer namazda bir farz terk bulgen bu ise, farz amalini kaldırgen bu ise, o secde-i sahabıyla dürüst bulmaydı. Onu namazda ne kılışımız gerek olur, kaytadan okuş gerek olur. Şimdi namazda içi de kaçan secde-i sahabı olsa, buna hazır İslam şunu kutamız. Birincisi, kasten kıladığın hatalar bu, sahvan kıladığın hatalar. Maşı iki de diye, bir kıl kastenlerden secde-i sahabısı olur. Mesela kasten, kanaka olur, kasten, mayli vacip bu, secde-i sahabı kılarmen, demem bir kıl halatlar bularken, şu halat diyeyim, secde-i sahabının dürüst bularken namaz. Şimdi şunu ulamalarımız ayırken. Birincisi mesela, kastan kıladığın hatalar üçte cöyde bularken, üçte halatta. Birincisi, birinci kadeni terkse. Tördü rekatlikte birinci kadeni, vacib kum aile secde-i sahabının doğru kılamanı diyeyim. Mabada kastan bilip durup terkse yap, secde-i sahabıyla ne buladı, namazı dürüst bulur. Qob birinchi rakat sajdasidan birortasini namozning oxiriga qoldirmaymiz. Birinchi rakatda ikkita o'zi sajda bo'lish kerak. Bitta sajda qildida, bittasini oxirida qo'shib qo'yaman deydi-da, bu qasdan bo'lyapti. Lekin shunda ham nima bo'ladi yana? Sajdai sahv bo'ladi. Chunki sajdatan vojibda ekan. Bitta sajda. Ana bunda ham sajdai sahv bo'ladi. Lekin sajdai sahv bilan qasdan qilgan bo'lsa hamki, durust bo'ladi o'sha namoz deyapti-da bu yerda. Qob yoki uchinchi holatda shunday bo'lar ekanki, bir Qur'onning ma'nosini tafakkur qilib qoldida vaqt o'tib qoldi ancha. Ozgina vaqt, bir Qur'onning ma'nosini esi ketib qoldida, shu jim bo'lib o'rtada sal nima bo'lib qoldi? To'xtalish. To'xtalish bo'lib qoldi. Rakatdami yoki atayotda o'tirgandami? Shuni ozgina to'xtab qolgani qancha miqdor bo'lsin desa, bir rukun bajarish miqdori to'xtab qolgan bo'lsa. Bir rukun bajarish miqdori degani rukun deganda qiroat, qiyom, ruku, sujud, mashinani rukun deydi namozlar. Ya'ni namozda asosiy qismlar. Bitta rukunga qancha vaqt ketadi? Yoki bitta sajdada qancha vaqt ketadi? Yoki 3 oyat o'qishga qancha vaqt ketadi? Ana shuncha miqdorcha nima bo'lsa, to'xtab qolsa. To'xtab. O'ylanib qolsa ham bu holatda sajdai sahna bo'lar ekan qilish kerak. Secde-i sahabının namazı dursun böyle. Bazen şimdi avlatlar böyle de, ona uylanıp kaladı. Yok başka neresi hayal sürüp getersin. Kur'an-ı manası değil mi? Başka yatağım adamı. Hayal sürüp, o yatağımı okumayız. Cehim durup kaladı değil mi adam şimdi bu kaladı? Hani şüphe etti, bilin ki nümak iş gerekirken, secde-i sahabı iş gerekirken. Hop, ana bu kasten böyle diyen hatalar. Şimdi ikincisi sahvan böyle diyen bunlar. Yani, esten çıkıp, bilmezden, unutup deganlar. Sahvan bo'ladi deganlari namozni vojiblaridan birini unutup tark qilganlar. Vojibni tark qilib qo'ysiz, birorta vojib amal. Endi siz vojib amallarni bilib olishingiz kerak. Farzlarni ajratib olishimiz kerak. Demak, farzni tark bo'lgan bo'lsa nima bo'ladi? Namoz buziladi, qaytadan o'qiymiz. Vojibni bilib olsangiz, bu vojibni tark qildim deysiz, buni bundan namoz durust bo'ladi, sajda hisob qilganda. Bularni hammasini aniqlab olish kerak bo'ladi. Hop, unutup tark qilganda, oldin yoki keyin qilib qo'yganda, bir rukunni bitta narsadan oldin qilib qo'ydingiz. Bitta amalni bitta amaldan oldin qilib qo'ydingiz, shunday. Hop, o'rnini almashtirib qo'ydingiz. Yoki bitta joyda ziyoda
qo'shib qo'ydi. Masalan, bitta namozni bir amalini ruknida bir nechta ziyoda, ya'ni qo'shib qo'ydingiz bir narsalarni. Hozir bular keladi hammasi. Yoki kamaytirib qo'ydingiz. Mana shunday holatlarda hammasida sajda sal bo'ladi. Bu 11 ta joyda bo'lar ekan namozda. 11 ta. Mana birinchisi farzni birinchi ikkinchi rakatida Fotihani yoki uning ko'p qismini qiroat qilmasa. Misol, demak, birinchi sabab Fotiha o'qimasangiz namozda. Alhamdulillah o'qimasdan Zam surasini o'qidingizda namoz bo'laveradi. Chunki namozda shu rakatda Qur'on o'qilsa bo'ldi, namoz namoz bo'ladi. Lekin aynan Fotihani o'qish nima bo'ladi? Vojib bo'ladi. Shu uchun vojibni tark qilganingiz uchun nima qilasiz? Sajda sahv qilasiz. Endi Fotihani deyapti, yoki Fotihani ko'p qismini deyapti bu yerda. Yana bitta gap bor. Bu boshidan ozgina o'qidingizda Zam surasi bo'ldi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dedingizda birdaniga surani zam qilib ketdingiz. Shu holatda ham nima bo'ladi? Ko'p qismini tark qilsangiz ham sajda savobi bo'lar ekan. Ikkinchisi farzni birinchi ikkinchi rakatida Fotihadan so'ng sura o'qishni yoki uch qisqa yoki bir uzun oyatni o'qishni tark qilish. Zam surani tark qilib qo'ysangiz. Demak, Zam surani tark qilganda ham nima bo'ladi? Zam surasi ham vojibda namozda. O'sha ham sajdai sahv qilish kerak bo'ladi. Uchinchisi jahri yoki sirri, ya'ni past o'qiydigan namozlarni nima qilib qo'yish, buni teskarisini qilish. Baland o'qiydiganni past o'qib qo'ysangiz, past o'qiydiganni baland o'qib qo'ysangiz, bunda nima bo'ladi? Bunda ham sajdai sahv bo'ladi. Peshin asr namozlarida namoz durust bo'ladigan miqdor, ya'ni uzun bir oyat, qisqa uch oyat ovoz chiqarib, boshqa namozlarda ovoz chiqarmay qiroat qilish. Bu albatta bu imom uchun. Yolg'iz o'qiydigan odam masalan baland o'qiydigan namozlarni past o'qisa bo'lar. Yolg'iz o'zi eshitadi. Yolg'iz o'qiydigan odam masalan shom nima, xufton nima, bondot nima past o'qisa ham bo'ladi. O'zi uchun. Endi bu hammasi nima? Jamoat uchun aytilgan narsa. Jamoat bo'layotganda imom baland namozni past o'qib qo'ysa, pastni baland qilib qo'ysa nima bo'ladi? Sajda sahv qilish kerak bo'ladi. Lekin yakka o'qiydigan odam past o'qiydigan namozni baland o'qib qo'ysa nima bo'ladi? Unda ham sajda sahv qilish kerak bo'ladi. Balandni faqat past o'qisa bo'ladi degan. Pastni baland qilib unda sajdai sahv nima bo'ladi? Vojib bo'ladi. Chunki uni past o'qishlik vojib edi. Xo'p, endi 4-chisi 3 yoki 4 rakatli namozda birinchi qadani qilmaslik. Boya buni aytib o'tdik-a. Birinchi qadani endi bu unutgan holatda, boyagi qasdan edi. Bunda unutgan holatda birinchi attahiyotini tarqilib turib ketdingiz 4-3 rakatda. Sajdai sahv qilasiz. 5-chisi oxirgi qadada tashahhudni tark qilish, ana oxirgi o'tirgan attahiyotini o'qmaslik. Chunki attahiyot o'qish ham vojibda. Bunda ham sajda sahv bo'ladi. 6-chisi bir rakatda takrorlanadigan amallarda tartibga rioya qilmaslik. Bunda sajdani bir marta qilib, ikkinchisini unutish. Ya'ni bitta sajda qilib qo'yish. Ikkita qiladigan joylarda, demak, bittasini tark qilish. Bu faqat sajda haqida ketyapti. 7-chisi ruku va sajdani vojib xotirjamlikni unutib tark qilish. Ana qarang. Ruku va sajdadagi vojib xotirjamlikni unutib tark qilish. Ba'zi ulamolar nazarida. Misol uchun sajdadan turasiz, o'rtada bir nima bor? Tasbih miqdoricha turish bor. Ana shuni qilmasang, ba'zi ulamolar sajda sahv qilsin deydi. Chunki o'sha ham vojib amalda. Rukudan bir turib, bir xillar rukuda turmasdan ham ketadiganlar. O'sha holatlarda sajda sahv qilish shart bo'ladi. Chunki bu shu ikkita holatdan vojibga kiradi. Rukudan ruku qilib qaytib tik bo'lib, bir tasbih miqdoricha turib, keyin sajdaga borish shu amalan vojibda. Yoki ikkita sajdaning o'rtasida, bitta sajda qilib turasiz, bir tasbih turib, keyin ikkinchi sajdaga. Ana shu amallarni tark qilsa ham nima bo'ladi? Sajda sahv. 8-chisi farzda qiroat joyini o'zgartirish. Zam surasini oldin, Fotihani keyin. O'rnini almashtirib qo'ysangiz, bunda ham sajda sahv bo'ladi. Xo'p.
9-chisi vitrni qunut duosini tark qilishar. Qunut duosini o'qimas, tark qilishar. Qunutni isidan chiqib ketdi-da, 3-chida ham ruku qilib qo'ydingiz-da, boya qunut isdan chiqib qoldi. Shunda ham sajdai sahv bo'ladi. Lekin bu yerda qunutni bilmaydigan odam o'rniga nima bo'ladi? Duo o'qib, o'shancha vaqt turish kerak. Ha, Robbana atina fid dunya hasanatan. Yoki ba'zi ulamolar Allohumma ighfirlini ham o'qisa bo'ladi. Degan ekanlar. Unda bu sajdai sahv qilmaydi odam. Bu faqat bu yerda o'sha nimani qunutni o'zini tarqib qo'yish, ya'ni qunutni o'qmasdan ruku qilib yuborishlikdan nima bo'lar ekan? Bu yerda ham sajdai sahv qiladi. Savol bersa bo'ladimi? Hozir bir minut. 10-chisi qunutni takbirini talq qilish. Ana. Qunutni takbiri ham vojibda. Allohu akbar deb qaytib qo'lni ko'tarish ham vojib amallardan. Buni qilmasa ham nima bo'ladi? Sajdai sahv qilar ekan. Xo'p, endi 11-chisi 2 id namozini barcha takbirlarini yo ba'zi takbirlarini nima qilishsa tark qilish bilan sajdai sahv qilinar ekan. Idlarda ham. Endi idda agar boya aytib o'tdik, id va juma namozlarida izdihom ko'pligi uchun sajdai sahv o'zi ba'zi ulamolar qilinmasa ham bo'ladi, chunki jamoat chalkashib hamma bir tushunmaslik bo'lib qoladi degan vaqtda. Lekin agar kichkina jamoat bo'lsa, mabodo idda 3 kishi, 4 kishi bo'lib qolsa, unda xatolar bo'ladigan bo'lsa sajdai sahv qilinadi. Lekin ulamolar shu jumada yoki idlarda juda izdihom katta bo'lsa, bir xato bo'lgan vaqtda nima bo'ladi? O'sha sajdai sahvni qilmasa ham durust bo'ladi degan ekan. Chunki idni takbirlari nima? Vojib. Takbiratul idayn vojib sanalar. Namoz o'zi ham vojib shakli. Namozni o'zi ham vojib. Xo'p, namozni jinsidan bo'lgan va namozdan bo'lmagan amalni ziyoda qilsa sajdai sahv qilinadi. Misol uchun 2 marta ruku qilsa. Ha, bir amalni birta rukunda 2 marta Fotihani 2 marta o'qib qo'ysangiz, ha? Yoki Zam surani masalan, Zam suradan lekin farqi yo'q. Qancha uzun bo'lsa ham u bo'laveradi. Yoki rukunni 2 martasi, masalan, At-Tahiyyotni 2 marta o'qib qo'ysangiz, mana shunday holatlarda ham sajdai nima bo'ladi? Sahv bilan namoz inshaalloh durust bo'ladi. Marhamat. Sajdai sahv o'qilganda ikkinchi rakatdagi o'qmasdan turib ketganda sajdai sahv ikki marta qilinadi o'sha? Ha, ikkita sajdai sahv. Sajdai sahv ikkita bo'ladi. Bitta sajda qachon qilinadi? Bitta sajda faqat to'g'ri sajda oyati. Sajda oyati. Sajda oyati bu Qur'onni Xudo xolisa buni ham keyingi darsda bo'lsa kerak, sajdai tilovat bor. Qur'on o'qiganda 14 ta joyida Qur'oni Karimda sajda oyatlari bor. Shuni o'qigan odam, eshitgan odam nima qiladi? Bitta dona sajda qiladi. O'sha zohoti imkoni bo'lsa. Bo'lmasa, keyingi bo'lsa ham albatta o'sha sajda qilishlik shu oyatni o'qiganda yo eshitganda sajda qilishlik eshitgan odamlarga vojib bo'ladi. Tabiiy qazo namozi. Ha? Qazoda ham, nafilda ham. Mana nafil namozda ham adashib qolsangiz, va'da. Yo'q, mana bugun asr namozi men shom vaqt kirib qo'ydi-da. Lekin mana bu rukunlari vaqtida qilinyapti, lekin namoz vaqtida o'qish farz-ku. Xo'p. O'sha farzni tarkib qilish